Hamaga assalomu alaykum. English Focus kanaliga xush kelibsiz. Mavzudan ko'rib turganingizdek, bugun haqiqatda ingliz tilini 6 oyda o'rganish mumkinmi, yo'qmi, yoki 4 oyda o'rganish mumkinmi, yo'qmi? Shu savol juda ko'p kelganiga men bitta video qilib javob bermoqchiman. Ya'ni mana bu Booknomi, yana shunga o'xshagan kitoblar haqida. O'tgan yili men Booknomi haqida video chiqargandim. Ya'ni Booknomi kitobidan sotib olish mumkinmi? Sotib olsa sizga qanchalik foydasi tegadi? U o'zi kerakmi? Mana shunga o'xshagan savollarga javob berish uchun video chiqqan edi. Undan keyin juda ham ko'p muhokamaga sabab bo'ldi mana o'sha videoyim. Вообще ko'p odam menga yozdi. O'shandan keyin to'g'risi olaymi, olmaymi, nima qilay, nima maslahat berasiz? Mana shunga o'xshagan narsa. Men umuman maslahat berganim yo'q hech kimga. Olishi bu reklama video ham emas edi. Keyin nimaga men endi shu kitobga yana reaksiya bildirmoqchiman Booknomi kitobiga. Aynan mana shu Booknomi kitobi yana boshqa shunga o'xshagan kitobni chiqarganlar ko'pincha men endi ko'proq Booknomi ni aytaman, chunki ko'proq shuni reklamasi chiqdi. Xalqimizga qanaqadir bir noto'g'ri informatsiyani yetkazib qo'yishdi deb o'ylayapman. Nimaga? Men u kitobni yomonlamoqchi emasman yoki kompaniyani yomonlamoqchi emasman, shunchaki ularni reklamasi haqida gap ketyaptida. Ya'ni xalq hozir 6 oyda inglizni o'rganish mumkin degan narsani miyasiga singdirib qo'ydi. 6 oyda men inglizni o'rganaman Booknomi kitobi orqali yoki qaysidir kitob orqali. Men ustozga borsa ham 6 oyda o'rganish mumkin ekan, to'liq ingliz tilida gapirar ekanman, ingliz bo'lib ketar ekanman deb tasavvur qotganlar bordi. O'shaning uchun men ko'zingizni katta-katta ochinglar degan maqsadda video qo'yaman. Qisqasi 6 oyda o'quvchi noldan ingliz tilini boshlasa, qaysi darajagacha ingliz tilini o'rgana oladi? Qaysi darajagacha chiqa oladi? Kelinglar shu haqida gaplashamiz. Hozirgi paytda butun O'zbekiston bo'yicha o'quv markazlari, onlayn shkolalar, yana shunga o'xshagan bir ustozlar, repetitorlardan so'rasanglar, haqiqatda ingliz tilini shu Britaniya sistemasi bo'yicha Oxford kitoblari yoki Cambridge kitoblarini ishlatib dars o'tadiganlardan so'rasanglar, ular aytadiki, har bitta darajaga o'rtacha 3 oydan vaqt ketadi, 2-3 oy atrofida deb aytishadi. Aytaylik, beginner bo'lsa, beginner 3 oyda tugaydi. Elementary bo'lsa, 3 oy o'qiydi. Ya'ni o'z-o'zidan agar siz 6 oyda noldan ingliz tilini o'rganishni boshlasangiz, beginner tugatasiz, elementaryni tugatasiz va shu ikkita darajani bor-yo'g'i tugatgan hisoblanasiz. Bu bazaviy ingliz tilining boshlang'ich inglizini tugatgan bo'lasiz xolos. To'g'ri, qaysidir ma'noda gaplasha olasiz, qaysidir ma'noda ba'zi narsalarni tushunasiz, ingliz tilida o'zingizni tanishtira olasiz. Shunga o'xshagan narsalar bo'ladi agar haqiqatda shu ikkita darajani tugatsangiz. Lekin bu degani ingliz tilini 6 oyda o'rganib qoldingiz degani emas. Endi bu kitobga kelsak, aynan Booknomiga kelsak, bitta reklamasini ko'rdim, men kanalga kirdim Booknomida. Reklamasini ko'rdim. Kelinglar, mana shunda strike bo'lmasin, anaqa bo'lmasin, nima deydi, avtorskiy pravoga. Men hozir qo'yib beraman-da telefonimni, ko'rasizlar reklamasini. I yana bir ikkita prikollar ham bor. Qaranglar, eshitinglar. Grammatik qoidalar o'rganib, so'z yodlashdan zeriktingizmi? Endi bunday muammolar yo'q. Amerika ta'lim texnologiyasi asosida yaratilgan tillarni eshitish orqali innovatsion usulda o'rgatuvchi Booknomi kitoblari sizga ingliz, rus, koreys, arab yoki turk tillarini atigi 6 oyda eshitish orqali tabiiy usulda o'rganib, erkin gapirish imkonini beradi. Xullas, eshitinglar. Bu yerda eshitgan bo'lsanglar, mana bu yerda gapirildi grammatika va so'z yodlashlarsiz degan gap bo'ldi. Tillarini qancha o'rgansangiz ham erkin gapira olmayapsizmi? Grammatik qoidalar o'rganib, so'z yodlashdan zeriktingizmi? Endi bunday qaranglar, bu yerda grammatika kerak emas degan gap bo'ldi. Bu yerda как бы grammatikani yodlashdan zeriktingizmi? So'z yodlashdan zeriktingizmi degan gaplar bo'ldi-da. Bu yerda o'zi o'tgan yil aytdim bu narsani. 6 oyda erkin gapirasiz, xuddi inglizlardek, ana nima deydi, erkin deyapti-da, erkin gapirasiz. Erkin so'zi degani bu hech qanaqa muammosiz degan ma'noda-da, как свободный degan. Bir ana tutilishlar, siz boshqa narsasiz. Odatda 6 oy ingliz tilini o'qigan odam inglizcha gapirayotganda xato bilan gapiradi. Men garantiya beraman bu narsangada, u erkin gapirasiz deb ana bo'rtirib gapirilgan. Bu ham mayli. Bu ham mayli, xo'p, Booknomi mana shu 6 oyda mana shunaqa xo'p o'rgatar ekan. No, men bitta narsaga vashi kulib dumalab tushdim, to'g'risi. Nega? Chunki artistlarning orasidan mana bojalar guruhi Jahongir Fozoljonov
O'zi yaxshi inson, men hurmat qilaman Jahongir Fozilxonovni. Men yoshligimda Jahongir Fozilxonovni kinolarini ham ko'rganman, menga yoqqan. Haligacha ko'rib turaman. Yaxshi inson. Men u inson haqida iminni yomon fikr bildirmoqchi emasman. Lekin bitta narsa, bitta ashulalarni eshitib qoldim. Mana bitta bojalar buknomi degan ashula chiqibdi-da, to'g'risi. Men qo'yib beraman, eshitinglar. Assalomu alaykum. Hurmatli yozuv nomi kompaniyasi. Endi oxirgacha qo'ymayman. O'zingizlar topfosinglar bo'ladi YouTube'dan qanaqa bo'yotganini. Bu ham xuddi o'sha targ'ib, 6 oyda o'rganasiz degan targ'ib, muzika qilib etilgan. Buknomi. To'g'ri, endi bu yerda ham foydali gaplar gapirilyapti, shu o'qing, o'qisang yaxshi odam bo'lasan. Men bu TikTokdagi bachkani videolarini ko'rma, YouTubedagi boshqa narsalarni ko'rma, Luizalarni ko'rmasdan o'qigan degan gap bo'yotdi. Men 100% mana shu videoni men nima deydi? Nima deydi? Zo'r deyolmayman i 100% mana shu narsani qilish kerak edi deb aytolmayman-da. Ya'ni bu yerda ma'lum bir so'zlar, ma'lum bir gaplar yaxshi, lekin bu yerda buknomi reklamasi bo'ldi, prямой integratsiya, prямой reklama i bu yerda 6 oyda yana o'rganasiz buknomi deb ashula etilyapti-da. Bilaman endi Jahongir Fozilxonov sizga endi pul to'lab qo'yishgan, chiroyli qilib reklama qilishga, boshqa narsaga tushunamiz. Bilaman endi siz ham bolachaqingiz bor, to'g'ri, tushunamiz. Ну lekin siz hali pedagog emassiz-da, siz ingliz tili o'qituvchisi emassiz. Siz ingliz tilidan ingliz tilini bilasizmi o'zi degan savol ham bor. Balkim bilarsiz, balkim uzr, qo'pol gapirib qo'yotganmiz. Balkim bilarsiz. Yana undan tashqari boshqa san'at vakillari juda ko'p insonlar, men nima deydi, mundoq qaragan hurmat qiladigan insonlar ham mana shu so'zlarni takrorlab, mana 6 oyda o'rganasiz, erkin gapirasiz. Mana Rayhon Vasenova yana nima deydi, bor edi qaysidir guruh. Rashid Xaliqov, yana katta-katta juda ham nima deydi, mehnatkash deydimiz, nima deydi, juda ham anu san'at arboblari, juda ham taniqli insonlar mana shunaqa reklama qilib beryapti-da, artistlar to'g'rirog'i. Mana shu artistlar agar ko'rayotgan bo'lsa, ya'ni shu san'atkorlar ko'rayotgan bo'lsa, hurmatli san'atkorlar, sizlardan iltimos qilaman. Reklama qilishingizdan oldin bitta mahsulotni o'ylab ko'ringlar oldin. Bu nima bu o'zi? Bir foydasi bormi xalqqa? Tegadimi? Qanaqa foydasi bor? O'ylab ko'rish kerak-da. Siz hali o'qituvchi emassiz. Siz hali nima deydi, shu mahsulot haqida ma'lumotga ega emas. Prosta kitob ochgansiz, shu bo'ldi. Reklama, mana shu narsa-da. I artistlar shu reklama qilaveradi, pulini to'lasa bo'ldi, mana shu narsa. I nima demoqchiman bu bilan? Men bu kunovini yomonlamayman, shunda ham qilishyapti, harakat qilishyapti. Xo'p, yaxshi. Prosta reklama qilsanglarchi, haqiqiy, ya'ni aldamasdan reklama qilinglar mahsulotingizni. Ya'ni 6 oyda erkin, sof gapirasiz deb reklama qilmanglar. Maqsad shu videoni qilishdan maqsad, mana shu videoda gapirishdan maqsad. Mayli sotinglar, mayli qanaqa qilinglar, mayli odamlar foydalansin. Lekin aldamanglar, iltimos. Kitobingizda, men kitobingizni ochib ko'rganman, to'g'risi-da. Men o'qituvchi sifatida kitobingizni ochib ko'rganman. Kitobingizda sizlarni shu matnla kelgan, shu o'sha so'zlarni matnlan dialoglarni eshitish kerak, ish orqali o'rganasan degan narsa aytilgan. Tushunaman, xo'p, okey. Lekin u yerda native, ya'ni haqiqiy til egalari gapirmagan, o'zbek odamlar audio qilgan. Native Englishlar gapirmagan, ya'ni ingliz tilida gapirayotgan haqiqiy til egalari qilmagan bu narsani. Buknomi haqida gapiryapman. Aynan o'sha kitobda. Va buknomi o'zi qaysi metodikaga asoslanib boshlangan bu kitob qilinishi, o'zi qayerdan paydo bo'lib qoldi bu ideya desanglar, A.G. Hawk degan mashhur amerikalik ingliz tili o'qituvchisi bor. Uni metodikasi eshitish orqali o'rgatadigan metodika. Aynan mana shu siz ingliz tilini eshitib o'rganasiz degan narsa bor. Bu metodika orqali juda ko'p insonlar ingliz tilini o'rgangan deyshadi. Haqiqatan o'rganishgan ham, men bu narsani bilaman. Bu metodikani men yomon demayman. Bu metodika orqali ingliz tilini o'rganish mumkin emas ham demayman. Mumkin o'rganish. Lekin mana shu A.G. Hawkdan so'rashganda, siz misol uchun siz shu metodika orqali qilgansiz, aynan sizni kitobingizga o'xshagan, sizni kitobingizga o'xshagan boshqa
davlat vakillari, boshqa til vakillari o'zini aytaylik, xuddi sizdagi kitob qilishsa i shunaqa qilib targ'ib qilsa ingliz tilini odamlar o'rgana oladimi ingliz tili orqali maslahat berasman deb aytilganda mana shu gapni gapirgan. Mana ko'ringlar nima degan Ejihok. If you're for English learning, I don't recommend. If just the information, if you want the information because it's an interesting book for you, of course that's fine. But in order to improve your accent, in order to improve your English, I recommend stay with native speakers. Mana eshitdinglar o'zingizlar, Ejihok ko'z aytotdi, pastdan subtitrda chiqdi. Ya'ni aytotdiki, bu yerda yo'q, men tavsiya qilmayman deyapti, ko'rasizlar, haqiqiy til egasi bo'lish kerak bunaqa audio qo'yotgan odamlar deyapti. Endi Buknomiga mana maslahatim, past qo'yasizlarmi? Ras jaraq-jaraq pullarni reklamalarga sarflayapsizlarmi, artistlarga katta pullarni. O'sha pullaringizni qaysidir qismini prosta olinglar-da. Men maslahat beraman sizlarga, kak ustoz sifatida, o'qituvchi mutaxassis sifatida. O'sha pullaringizni olib turib reklamaga emasda, mahsulotingizni yaxshilashga sarflanglar. Mahsulotni kachisvinni qilishga, ya'ni bitta ingliz odamni olib kelib qo'yib, o'sha audiolarni eshitirib, gapirtirib, haqiqiy qilish nima iloji yo'qmi? Mumkin emas bu narsani. Boshqatdan qayta ishlabdi, misol uchun. Odamlar o'zbeklardan ingliz tilini eshitib o'rganadi. Ya'ni audiolarni endi sizlarda yana fikr bo'lishi mumkin. Farhod, o'zing ham anaqasan, ingliz tili o'qituvchisan, sandan ham odamlar o'quvchilaring eshitib o'rganadi ingliz tilida san gapirayotganingni deyishlar mumkin. Shu savolni paydo bo'lishini ham bilaman. Men oldindan javob berib qo'ymoqchiman. Men o'quvchilarimga Oxford University Press tomonidan chiqarilgan kitoblarni haqiqiy ingliz tili tomonidan etilgan, ya'ni til egalari tomonidan chiqarilgan audiolarni eshittirib o'rgataman. Haqiqiy audiolarni. Ya'ni haqiqiy degani til egalari inglizlar gapirgan audiolarni nazarda tutaman. O'sha kitoblarning ichidagi audio typescriptlar, audio scriptlarni, o'sha audiolarni to'g'rirog'i qo'yib berib o'rgataman. Har bitta darsimda kamida bir 4 ta 5 ta audio eshitadi bolalar, misol uchun. U audioni men gapirmayman, u audioni haqiqiy inglizlar gapiradi. Men spetsialni qo'yib beraman, shu eshitsin, analiz qilsin, tushunib, mana haqiqiy inglizdan eshitilsin, quloqiga ingliz odamni gapirayotgan ingliz tilisi kirsin degan ma'noda. Xo'p, mayli, bu ham ketdik. Endi yana savollarga yana bitta javob oldindan. Yaqinda Masu bundan bir necha oy oldin men King Book degan kitobni o'zimni kanalimda eslatib o'tdim. Ya'ni shu kitob foydali bo'lishi mumkin degan narsani aytdim. Xuddi shunga barobar bu kunomi ham boshqa narsa ham bu qo'shimcha ma'lumot sifatida taklif qilingan narsa. Ya'ni o'sha King Book xarid qilmoqchi bo'lsangiz deb bir informatsiya berib o'tdim nima borligini. Lekin u King Book'ni men ochib qaraganimda King Book Buknomidan tubdan farq qilardi. Ya'ni o'tda, ya'ni King Book'da ko'proq o'tda grammatika ma'lumot ham bor. Ya'ni grammatik mavzular bor King Book ichida i tushunarli qilib berilgan matnlar, so'zlar, yangi so'zlar berilgan. No minus taraf bitta King Book'da o'sha o'tda ham audiosi o'zbeklar tomonidan ana qilingan, etilgan. Endi bu narsani yaxshilaymiz deyshtdi. Endi bilmadim. Xullas, yana reklama qilmayman, men prosta aytaman, farq solishtirib aytaman. Ular menga chiqishganda, ya'ni o'sha King Book o'sha xodimlari menga chiqishganda, men o'zi atkaz qilmoqchi bo'lganim, lekin kitobni menga yuborishganda, men sizga sovg'a qilamiz, ko'rib chiqing deyishganda, men ko'rib chiqib, men aytganman, o'shanda haqiqatda-da. Mayli, men tavsiya qilaman o'zim auditoriyamga, faqat haqiqatda gapirib deganman. Ya'ni o'sha videoni ko'rsanglar, chiqaraman audio kitoblar haqida videoni. O'tda men eslatib o'tganman. Bu kitobni siz ingliz tilini to'liq o'rganish maqsadida emas. Ingliz tilini o'rganish uchun qo'shimcha ma'lumot sifatida o'rganishni tavsiya qilamiz deb aytganman. Ya'ni ishlatishni. Prosta sizga qo'shimcha ma'lumot kerak. Siz ingliz tilini o'rganyapsiz, sizga qo'shimcha ma'lumot prosta tanish uchun, ya'ni ham bir informatsiyalar miyaga ingliz tilida kirgizish uchun olishi men taklif qilganman. O'tdi prime ingliz tilini o'sha kitobni olsangiz bo'ldi, уже siz super muper anu ingliz bo'lib ketasiz degan gapda emas. Gapni farqiga boringlar, tushuninglar. Aytganman to'g'ri, talabalar, immigrantlar, yana boshqa insonlar bu kitobdan foydalanib, qanchadir protsent inglizcha ma'lumotlarni olib, ingliz tilida gapirishga harakat qilsa bo'ladi deb aytganman. Ya'ni inglizni bilmaydigan odam o'sha kitoblarni olib turib, ya'ni audio kitoblarni olib turib, ozgina ma'lumot olib turib, 3-4 ta gap o'rgansa ham, chet elda yurayotganda o'sha gaplarni gapirib, gapini tushuntira olishi uchun bir nimadir bo'lsin deb etilgan, tavsiya qilingan-da u narsa.
u to'liq kurs sifatida tavsiya qilinmagan. Misol uchun-da. Endi gapim uchun aslida men bu kunomini ham, Kingbook'ga ham, boshqasini ham yomonlayotganim yo'q, prosta. Meni to'g'ri tushuninglar, mundoq qaraganda. Lekin menga Kingbook bu kunomidan qaraganda ko'proq yoqqan. Ko'proq yoqqan. Shuning uchun men o'zimni kanalimda uni eslatib o'tganman, ya'ni tavsiya qilganman o'zim shaxsan. I analizam, obzor ham qilib berganman. O'sha ko'rsanglar bo'ladi, obzorni nimalar deganimni. Endi qisqasi, hurmatli Jahongir Fozilxonov va yana boshqa san'at arboblari, san'at artist, nima deydi, san'atkorlar, qisqasi sizlardan iltimos, yana qayta-qayta oldin mahsulot haqida to'liq tanishib olib, keyin uni reklama qilishni tavsiya beraman. Va Buknomi kompaniyasiga yana qayta-qayta tavsiyam pulilarni reklamaga emas, pulilarni mahsulotni yaxshilashga sarflanglar, o'sha kitobingizning sifatini yaxshilashga. Ya'ni haqiqiy ingilizni olib kelib o'tkazib qo'yinglar-da, o'sha audioyilarni o'shanga gapirtiringlar. O'shanda rezultat bo'ladi. O'zingizda logichni o'ylab ko'ringlar, prosta tak o'ylanglar. Mana shunaqa shoular, mana shunaqa mashinalarni qo'yishlar o'yinga. Shunaqa va'dalar, shunaqa yolg'on so'zlar, mashinga o'xshagan narsalar nima uchun qilinadi? Odamlar ko'proq sotib olishi uchun. Bularga faqat sifat emas, bularga muhimi nima kerak? Bularga ko'proq sotuv bo'lish kerak. Bularga sifat kerak emas. Endi o'zingiz o'ylanglar, haqiqiy mahsulot reklamaga unchalik muhtoj bo'lmaydi-da, mundoq qaraganda. Uncha reklama qilinmaydi u. Televizorlarga chiqmaydi yoki plakatlar osilmaydi, shunga o'xshagan narsalar endi qilinadi, no bunchalik darajada emas-da. I men shuni tushunib aytaman, bugun o'midan kimdir ko'rayotgan bo'lsa, bir xodimlaridanmi yoki shunga o'xshagan insonlardan. Bunaqa katta summaga, bunaqa Cobalt yoki anaqani Chevrolet mashinalarini qo'yib bo'tdi rozugrish qilish o'rniga men qilgan bo'lardim, o'rni bo'lganda o'sha bitta inglizni qo'yib qo'yib, o'shanga audiosini yaxshilab, qaysi sifatlarini yaxshilardim-da kitobni. Bundan keyingi videoyimizda bundan ham qiziq bo'ladi. Bunaqa negativ emas, ko'proq so'z yodlashga asoslangan bitta metodika haqida gap-so'z ketadi. Ko'pchilik so'ragan, chunki so'zni qanaqa yodlasam bo'ladi deb, o'shaning uchun ingliz tilida so'z yodlashni oson usullari haqida gaplashamiz keyingi videoda. Sizlar bilan keyingi videoda ko'rishguncha.